Salom do'stlar, salom. Hamlar bilan Python dasturlash tili interpretatorni o'rnatamiz. Qani ketdik. Birinchi bo'lib kompyuteringizdagi Google Chrome yoki boshqa bir brauzerni ochishingiz mumkin va pochta qismida Python download deb yozamiz. Sayt manzilini esa video opsiyasida bo'ladi. Va birinchi chiqqan saytga kiramiz. Va bu yerdan o'zingizga kerakli ma'lumotlarni ko'rib olishingiz mumkin va eski versiyalarni ham yuklashingiz mumkin agar kompyuteringiz kuchsiz bo'lsa. Bu yerdan eng yuqorida download degan bo'limga kiramiz. Va bu yerda bir qancha platformalar berilgan. Sizning kompyuteringiz platformasi Windows yoki Mac OS va boshqa turli xil platformalar bo'lsa, shuni tanlashingiz mumkin. Menda hozir platforma Windows, chunki Windowsda bo'lsam. Va bu yerdan turli xil versiyalari bor. Bu Python 3.9. Agar kompyuteringiz 64 bitli operatsion tizimli bo'lsa, Python 3.9 versiyasini yuklab olishingiz mumkin. Buni qayerdan bilsa bo'ladi degan savol tug'iladi. Bunda aytadi kompyuterdan ochamiz va bu yerdan svojstvoni beramiz. Shuna kelib chiqadi. Mana bu yerda e'tibor berasiz. 32 razryadli menda operatsion sistema. Shuning uchun men 32lisini, ya'ni 3.9 da olmayman. Siz 64 bitli bo'lsa, agar 3.9 olishingiz mumkin. Bu yerdan 32 bitni tanlaymiz. Va mana Python exe fayli bizda yuklanadi. Va biroz kutamiz. Do'stlar, agar video sizlarga yoqsa, ma'qul bo'lsa, sizlardan like va podpiska so'rab qolaman. Va mana do'stlar, yakunlanay ham deb qoldi. Agar sizlarda internet yaxshi bo'lsa, tezroq yuklab olish mumkin. Menda ozgina internet sekin. Bundan uchun uzr so'rayman. Va mana yakunlandi. Va buni ochamiz. Va bu bo'limdan zapustit bosamiz. Berdan ikkalasiga ham galichka qo'yamiz. Va install now. Va bundan done bosamiz. Bu bo'limdan ko'rsak ham bo'ladi 32 bitli ekanligini. Va Python 3.8.7. Oxirgi versiyasi emas, lekin oxirgi versiyasidan bitta oling. Va mana yakunlanadi deb ham qoldi.
Va mana do'stlar, dasturimiz o'rnatildi. Endi bu bo'limdan plusni bosamiz va pusk bo'limidan ko'ramiz. Mana bu yerda Python dasturlash tili o'rnatilganligini bilsak bo'ladi. Va ochamiz. Va mana do'stlar, dasturni ochdik. Va keling, birinchi dasturimizni yaratib ko'ramiz. Bu yerdan fayl bo'limidan devni bosamiz va saqlanit qilib olamiz. Va yana fayl bo'limidan save as yoki Ctrl Shift C'ni bossak ham bo'ladi. Рабочий stol va birinchi dars. Mana bu yerda ham, mana bu yozilishiga ham e'tibor bering. Bu yerda Python fail turishi lozim. Va saqlanit. Masalan, print Salom. Va uni to'g'ri yozganligimizni tekshirish uchun run bo'limidan run modul yoki F5 ni bosamiz. Va mana bu yerda bizda Salom yozuvini chiqardi. Endi bu Salom so'zini masalan 5, 6 undan ko'proq, ya'ni kopiya qilib chiqarish ham mumkin. Buning uchun yulduzcha va necha marta chiqarilishi uchun shuncha miqdor berishimiz lozim. Masalan 5. Mana salom 5 marta chiqaradi. Shuningdek do'stlar, mana bugungi videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa, like va obuna bo'lishingizni ayamang. Bizni keyingi videolarimizni o'tkazib yubormang. Sizlar bilan IT News kanali bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling.